Oliy Majlisning bir qator deputatlari va avtomobil ishlab chiqarishda monopol bo'lgan UzAuto Motors kompaniyasi qarama-qarshiligi yangi bosqichga chiqdi. Shirkat deputatlarining ustidan arz qildi. Deputatlar esa zavod monopol tashkilotlarga joriy qilingan qoidalarni ham buzayotganini aytmoqda. Oliy Majlis deputati Rasul Kusherbayev monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati ustidan qo'zg'atilgan ish tafsilotlarini oshkor qilishi bilan korxona tomonidan tanqidiy hujumlar ostida qoldi. Tekshiruv jarayonida bohabar yana bir deputat Doniyor G'anifning ma'lum qilishicha, kompaniya trillion so'mdan ortiq xarajatni asossiz hisoblab, avtomobil tan narxiga qo'shib yuborgan. Kompaniya 2020 yilda avtomobil tan narxlarini shakllantirishda jami 1.1 trillion so'mdan ortiq asossiz xarajatlar hisoblanganligi tekshiruv davomida aniqlangan. Bu esa o'rtacha hisoblaganda har bir avtomobil tan narxi kamida 4-5 million so'mgacha asossiz oshirilganini anglatadi, deydi Doniyor G'aniyev. UzAuto Motors rahbariyati narxlar asossiz ko'tarilgan degan da'voni fakt emasligini aytmoqda. Jumladan, martdagi narx o'zgarishi parametrlariga asos bo'lgan butlovchi qismlar narxining uzoq muddatli prognozining aniqligi masalasi o'rganilmoqda. Muhim jihati fakt aniqlanmagan, balki masala ko'rib chiqilmoqda, deyiladi kompaniya xabarida. Muxbir Daliyev kanalining yozishicha, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi va deputatlar bilan tortishuvlar vaqtida UzAuto Motors ishchilarining maoshini 25%ga ko'targan. UzAuto Motors bilan deputat Kusherbayev o'rtasidagi aytishuvdan so'ng korxonaga tekshiruv kelishi haqidagi gaplar bolalab qoldi. Rahbariyat esa shu zahotiyoq xodimlar oyligini 25%ga ko'tarib qo'ydi. Biroq nega tekshiruvdan oldin maoshlar 25%ga ko'tarildi? Avtomashina narxining asossiz ko'tarilganini maosh ko'tarilishi bilan izohlamoqchidir, deydi muxbir Daliyev. UzAuto Motors oxirgi xulosani monopoliyaga qarshi kurashish idorasi aytishini aytgan. Rasul Kusherbayevning Kun.uz bilan suhbatda aytishicha, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi UzAuto Motors ustidan mart oyida ham ish qo'zg'agan, biroq uning natijalari jamoatchilikka oshkor qilinmagan. Fuqarolardan ko'plab murojaatlar kelib tushgandan keyin va mart oyida narxlar oshgandan keyin yengil avtomobillarga nisbatan o'sha monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi ma'lumotdan bergandiki, aynan shu UzAuto Motors faoliyatini hukumatni topshirig'iga asosan o'rganayotganligi, shu jumladan ularni narx siyosatini shakllantirishini ham tekshirayotganligini aytishgan edi va boshlashgandi. Lekin nimagadir buni jamoatchilikka e'lon qilmadi. Keyinroq UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining Odob komissiyasiga deputat Rasul Kusherbayev ustidan shikoyat xati yubordi. Deputatlar Rasul Kusherbayev, Doniyor G'aniyev va Nodir Jumayevlar investitsiyalar va tashqi savdo vazirining birinchi o'rinbosari Laziz Qudratovga parlament nazorati tartibida deputatlik so'rovi yubordi. Ular vazirlikdan yengil avtomobillarga joriy etilgan amaldagi import boji va aksiz solig'i stavkalarini pasaytirish va import asosida keltirilgan yengil avtomobillar uchun sertifikatlashtirish, klimatik sinovdan o'tkazish tartibini soddalashtirishni so'ragan. Kuzatuvchilar monopoliyaga qarshi bo'lgan deputatlar so'rovini nima uchun Vazirlar Mahkamasiga emas, balki vazir o'rinbosariga yuborganini savol ostiga olgan. Deputat Doniyor G'aniyev Kun.uz bilan suhbatda deputatlar avtosanoatdagi monopoliyaning yo'qolishidan umid qilmayotganini aytgan. Monopol statusiga keladigan bo'lsak, albatta ko'pchilik e'tiroz bildiryapti. Ya'ni bu aytilgan bilan monopol o'zgarmaydi. Reallikka qaytadigan bo'lsak, shaxsan men ham UzAuto Motors'ni bizning talabimiz ortidan, yoki o'rganishlarimiz ortidan monopol statusi bekor bo'lishini kutmayman. Chunki bu yerda istaymizmi yo'qmi, davlatning katta sarmoyasi yotibdi, minglab ish o'rinlari bor. Reallik nuqtai nazaridan men bu narsani kutmayman. Lekin modomiki biz monopol bilan yashashga majbur bo'ladigan bo'lsak, hech bo'lmasa monopol korxona sifatida u belgilangan qonun qoidalarga amal qilib ishlashini o'ylaymanki, talab qilishga ham deputat sifatida, ham bir fuqaro sifatida, bir iste'molchi sifatida haqqimiz bor deb o'ylayman.